Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Hozir mana rotor nejatkamizni traktorimizga moslashtirib qo'ydik. Ayniqsa akkumulyatorlari o'zi aslida bu yoq tarafda bo'ladi. Hozir rulni ham kishaytirib qo'yganmiz. Bu aslida shunaqa ishlaydi. Akkumulyatorni ham bu yoqqa moslashtirib qo'ydik. Power Edge traktorimizga benzinlikka ham, dizellikka ham tushiradi. Hozir endi ishlash jarayonini ko'ramiz. Qani, zavod qiling. Ketdik. Qani, bismillah. Xuddi shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xuddi shunaqa mahsulot va bundan ham zo'r mahsulotlarimiz bor. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Ayniqsa bedagi zo'r narsa deb bu.